asta sirg'anadigan magnit. Bu eksperimentni qilish uchun bizlarga kerak bo'ladigan narsalarni ko'rib turibsiz. Temir shaybani olib, qaychiga yopishtirib ko'ramiz. U yopishmayapti. Alyuminiy velikopchamizdan uni qo'yib yuboramiz. Ko'rib turganingizdek, u tezda sirg'anib, pastga tushib ketyapti. Endi magnitni olib, qaychimizga yopishtirib ko'ramiz. U yopishyapti. Endi shu tarzda alyuminiy velikopchamizdan qo'yib yuboramiz. Ko'rib turganingizdek, magnit juda ham asta sirg'anib, pastga tushyapti.